xizmatlari beqiyos bo'lganligini ta'kidlab o'tishni xohlardim. Demak, Bunyodkor O'zbekiston chempioni Chempionlar keng chempionlik kubogini O'zbekiston futbol federatsiyasi prezidenti Mirabror Zufarovda, demak, hozir a'zolarga Italiyadan maxsus keltirilgan chempionlik kubogini topshiriladi. Rivaldoning farzandlari esa Jasur Hasanov qo'lida. Jasurning farzandi hozir, demak, mana demak
en kilitlisi mavsumdaki uchrashuvlarda jamoa a'zolariga ulkan sovg'alar tilaymiz. Endi esa bunyodkor futbolchilari muxlislarga esdalik sovg'alar ulashmoqda. Qo'l to'plari hozir sektorlarni to'ldirib o'tirgan futbolchilarga tortib qilinmoqda. Shoh sifatida esa yana bir bor bunyodkor jamoasi a'zolarini kutib olamiz. Luis Villanueva, Rivaldo, Bochkuli Bochkuliyev, Viktor Karpenko. Ha, bularning bari bunyodkor jamoasining chempionligiga juda katta hissa qo'shishdi. Bugun xursandchilik qiladigan payt, jamoa a'zolari bir yillik mehnatlarining mevasini ko'radigan kun yetib keldi. Foydalanib yil davomida bizga hamroh bo'lgan, biz bilan birga faoliyat olib borgan Bunyodkor futbol klubi matbuot xizmatiga ham minnatdorchilik bildiramiz. Shu bilan birga esa mana bugungi reportajimizga yakun yasaymiz. Shunday bayramona kunlar, bunday ko'tarinki kayfiyat o'zbek futbolida imkon qadar ko'proq bo'lsin. Bugungi translyatsiyamiz rejissyori Anvar O'rmonov, shaxsiy Zafar Imomxo'jayevlar, siz aziz muxlislar bilan kelasi dasturlarga, kelasi uchrashuvlarga qadar xayrlashib qoladilar. Omon bo'linglar.